Homila qimirlashiga qarab jinsini aniqlash mumkinmi? Harakat homilaning birinchi muhim belgisi. Bu harakatlar ona va bola bir-biri bilan uzviy bog'liq bo'lgan homiladorlik davrida amalga oshiriladi. Homila harakati shubhasiz homilador ayol uchun katta quvonchdir. Birinchi, kichik zarbalarni sezgan ayol bu nima ekanligini darhol anglamasligi mumkin. Lekin ichidagi kichkina odamning harakatlarini chuqur his qilganda bu tasvirlab bo'lmaydigan tuyg'ularni hech narsa bilan solishtirib bo'lmaydi. Homila qimirlashiga qarab jinsini aniqlash. Homiladorlik paytida homilaning harakati onaning nima yeyishiga bog'liq emas. Lekin ko'p ayollar, agar bir stakan sharbat ichsangiz yoki shirin narsa iste'mol qilsangiz, harakat kuchayadi, deb da'vo qiladilar. Ehtimol bu ovqatlar bolani uyg'otishi mumkin. Shuningdek, yosh onalarda homila qimirlashiga qarab jinsini aniqlash mumkinmi? Kabi savollar ham uchrab turadi. Demak, qimirlashi bola jinsini aniqlash uchun asos bo'ladimi? Bolaning harakati birinchi harakat chap tomonda sezilsa qiz bo'ladi. O'ng tomonda sezilsa o'g'il bola jinsli farzand rivojlanadi degan fikr mavjud. Bundan tashqari quyidagicha fikr ham mavjud. Qiz onasining jigariga o'g'il bo'lsa, sidik pufagiga uriladi. Agar egizaklar rivojlansa, homila harakatlari hamma joyda seziladi va juda kuchli bo'ladi. Bachadonda ikkita homila rivojlanayotgani tasdiqlansa, ultratovush shubhalarni ketkazishi mumkin albatta. Homilador ayolning qorni uchli bo'lib, bel sohasida tulishish kuzatilmasa, o'g'il tug'iladi deyishadi. Qiz farzand kutilayotganida esa bo'lajak ona qorni dumaloq ko'rinish ular bo'ladi. Tug'ilajak farzand jinsini aniqlashning homila qimirlashi hamda qorin shaklidan boshqa yana qanday usullar bor? Talab va takliflaringizga binoan bu borada quyidagi sizga yordam beruvchi usullar bilan tanishtiramiz. Qon tarkibining yangilanishiga ko'ra. Ayrim tibbiy xulosalarga ko'ra, qon tarkibining yangilanishi farzand jinsiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Qon yangilanishi erkaklarda har 4 yilda, ayollarda esa har 3 yilda sodir bo'ladi. Farzand jinsini aniqlashda ayol yoshini 3ga, erkak yoshini 4 soniga bo'lamiz. Masalan, otaning yoshi 29 da bo'lsa, shu sonni 4 ga bo'lamiz. Ayol 23 yosh desak, 3 ga. Natija ayol yoshidan katta bo'lsa, qizaloq, erkak yoshida ustunlik qilsa, o'g'il tug'iladi. Xalqona usullar. Ayol homiladorlikning ilk kunlaridan injiq va salga arazlaydigan bo'lib qolsa, qiz tug'iladi deyiladi. O'g'il bolalar esa tug'ilmasidanoq jiddiy. Onalari kayfiyatida hech qanday o'zgarishlarga sabab bo'lishmaydi. Aytishlaricha homilador ayol ko'p vaqt chap yonboshida uxlasa o'g'il ko'radi. O'ng yonboshini ma'qul ko'rganlarga esa qiz bo'lar ekan. Homiladorlikning birinchi 3 oyligida kuchli toksikoz kuzatilsa, qizaloq shoxligi deb biling. Bu davrda jiddiy bezovtaliklar kuzatilmasa, demak o'g'il kutayotgan bo'lasiz. Yana bir qiziqarli usul bor. Juftingiz homiladorlik vaqtingizda tulishib qolmadimi? Biroz vazn orttirgan bo'lsa, o'g'ildan, o'zgarish bo'lmasa, qizdan deyishadi.